Barchaga assalomu alaykum. Biz sizlar bilan bugungi darsimizda ASCII jadvali bilan tanishamiz. Bundan tashqari yangi mavzu boshlaymiz chart seriyalarini. Hop, birinchi chart toifalarini bir eski oladigan bo'lsak, hop, chart toifasini e'lon qilib olamiz. Esingizda bo'lsa, aytib o'tgandimki, chart toifasi o'ziga faqat bitta belgi qabul qiladi. Bunu faiz C bilan çıkarardık printf'de. Demek belge de yazamız. Bunu saklap belik. Sol için çar burada koyalım. Bu işlet göremiz. Bu bana bizge printf'de C'ni çıkar verdi, doğru mu? Lekin biz belge misal için hello da biraz var adı yenmesek. Demeyim bizge bana overflow. Keragidan oshcha belgi kiritib yubording deyapti da, oxirgi harfini chiqarib beryapti. Demek bittadan ko'p kiritib yuboradigan bo'lsak, har doim bizga ogohlantirish beradi, dasturimiz noto'g'ri ishladi va oxirgi raqamini chiqarib qo'yadi bizga. Ya'ni belgisini chiqarib beradi. Shu sababdan char belgilari char toifasi o'ziga faqat bitta belgi qabul qiladi. Xo'p, endi qanday belgilar qabul qilishini o'ziga qanday belgilar qabul qilishini hozir biz ASCII kod, ya'ni ASCII jadval orqali ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak ASCII tablitsa. Xo'p, demak ASCII kodni yoyitmasini ko'radigan bo'lsak, informatsiya ma'lumotlarini almashinuvi, ya'ni ma'lumotlarni almashish uchun Amerika tomonidan ishlab chiqarilgan standart kod ekan. Xo'p, ASCII kod o'zi nimaga kerak? Birinchi buni belgilarni kodirovka qilish uchun ishlab chiqarilgan, o'ylab topilgan, keyinchalik rivojlantirishgan. Xo'p, bu nimaga kerak? Ya'ni misol uchun qandaydir xabar jo'natmoqchi bo'lsa, kimgadir bularni kodlash orqali yuborishgan. Menimcha shu maqsadda o'ylab topilgan ASCII kod. Xo'p, bizga muhimi nima kerak? Bizga char belgilari kerak. Demak, e'tibor bering. Char belgilari mana bu joydan boshlanyapti, ya'ni space bu pravel, ya'ni bo'sh joy. Demak, space dan boshlab mana bu tilda degan belgigacha qabul qilar ekan char belgilari. Demak, biz printf'da mana shu nimalarni chiqarib ko'ramiz hozir. Har birini, demak, 32 dan boshlab 126 gacha. Ya'ni ASCII kodda buni ko'rsatish bilan maqsad, biz chart toifasiga hozir hash degan belgi berdik-ku. Biz shunga o'xshash belgilardan faqat mana shu belgilarni kirita olamiz ekan. Xo'p. Ya'ni space dan boshlab mana bu belgigacha. Hozir bularning hammasini chiqarib ko'ramiz siz bilan. Xo'p, demak, bularning hammasini o'chirib tashlaymiz. Takrorlanuvchi operatorlardan foydalanib hammasini chiqarib ko'ramiz uni. Xo'p. Demak, 30 dan boshlanar ekan dedik. 30 dan boshlab 127 gacha. 127 ni o'zi kirmaydi. Agar buni kiradigan qilib qo'ymoqchi bo'lsak, kichik yoki teng belgisini qo'yishimiz kerak va 126 deb yozamiz. Xo'p, i++ bittasini bittadan oshirib boramiz har birini. Xo'p, endi printf'da foiz dediğimiz, hop, foiz s extension koyalımız. Hop, birinci foiz dediğimiz bu i boladı, yani bana bu i 30'dan başlanladı ve bu bunu belgini çıkarmakçı bozik. Demek house içige char de bir yazamızdı, i de bir yazamız. Yani hop, i'ni kodirovkadagi ASCII koddagi raqamini ko'rish uchun, ya'ni harfni ko'rish uchun oldiga qavs ichiga char deb yozamizda, in oldiga chiqarib ko'ramiz. Xo'p, demak, hop, mana bizga chiqarib berdi. Xo'p, 30 31 32 ni chiqarmadi. Xo'p, ko'ramiz. Demek,
30'dan başlanmasa kendi ASCII koddaki rakamlar. Yani belgeler 32'den başlanırken. Hop demek ana endi hammasini olib 32'den nimaga belgi çıkarmadı? Çünkü bu ko'rsatib o'tdim, space bu probel qo'yilarkan, ya'ni bo'sh joy. Demek unda odan başlanıp mana bu belgilerini qo'yishimiz mümkün. Char seriyasi, ya'ni charni o'ziga, char seriyasini hali ko'rsatib bermadim. Hop, bizga asosiysi mana bu harflar muhim. Agar harflarni o'zini chiqarmoqchi bo'lsak, hop demek bunu kommentariyaga olib qo'yamizda. Asosiy bilib olishimiz kerak bo'lgan. Hop, katta harflar deylik. Demek endi bu yerda chegarasi. Hop. Kichik harflar yo katta harflar 65'ten boshlanadi va 97 gacha davom etadi. 65'ten 97 gacha kichik harflar katta harflarni chiqarib beradi. Demek ki kichik harflarni olmoqchi bo'lsak demek ozgina adashibman. Bu 60'dan 90 gacha bo'lishi kerak. Adashmasam. Hozir ko'ramiz bunu. 97'den boshlanadi kichik harflar ve 122 gacha davom etadi. Ishlatib ko'ramiz. Hop, qayerdadir? Ha. 2 nuqta qop. Nuqta virgül qop ketibdi. Har doimgidek. Demek ko'ramiz, mana katta harflar 65'ten boshlanib 90 gacha davom etadi, A'dan Z gacha. Bu lotin harflari albatta. Hop. Kichik harflar esa 97'den boshlanib 122 gacha davom etadi. Hop, ASCII kodni bilib oldik nimaligini. Demek biz bir yerde hozir bir tane saqlaymiz. Hop. Keling şart berib ko'ramiz. Agar deymiz i teng bo'lib qoladigan bo'lsa. Misol uchun 70 ga deylik. Yoki deymiz i teng bo'lib qoladigan bo'lsa 85 ga. Bu qavsning ichida bo'lishi kerak edi. Demek i'miz yani i rakamını 102'ye tenglab qo'yamiz. Hop. Çünkü 70. rakamda katta f harfi turadi, f harfi. Şu sebepten ben bunu küçük f harfiga tenglab qo'ymoqchiman. Hop, 85. 85 nechiga tengligini bilmayman. Hop, keling bunu o'chirib turaylik. Demek bizga katta harflarning ichida F'ga kelganda kichik harfga o'zgartirib borish kerak hozir. Ha, aytgancha printf ifni chekirib qopdi. Hop, ana endi katta harflarni chiqarib berdi bizga. 65, 66, 67, 68, 69, 102'ye gelene keyin qolgan harflardan nimagadir çıkarıp bermedi. Ha, tushunarli. Biz bir yerde etibar verin. 65'ten 90 geçe bugün rakamlarda çıkarmoqchi deydi. Lekin 72'ye gelende, yani biz 5'te harfini çıkardık. A, B, S, D, E geçe çıkardık da. 72'ye gelende I rakamını biz 90 o'zgartirib olyapmiz, ya'ni 102 o'zgartirib olyapmiz. Shu sababli for yakunlanyapti, mana shartga kirmay qolyapti. Va oxirgi marta 70 o'rniga 102 ni, ya'ni kichkina f'ni chiqarib beryapti bizga. Bu yerda esa oldin ko'rgan kichik harflarimiz. Hop, demak, ASCII kod, ASCII tablitsasi nimaligini bilib oldinglar. Hop. Bunu saqlab qo'ydik menimcha. Boshqa proyekt ochib olamiz.
Çar seriyalarını başlayalımız bugün dersimizde. Hop, demek bunu uçurup taşıyalımız. File'ı saklayıp verdiğimizde. Çar seriyası diyemiz. Demek file'ı saklayarken de itibar verin. Sizler ahirge nokta C bilen saklayısılar her daim. Bu online redaktör bugün için farkı yok bunge. Hop demek çar seriyanı hemen başlasak. Özgür üçelen kolamız. Sol için name de problemimiz bunu isim de. Demek çar seriyanı oddi çar tayfası tanımı farkı var. Oddi çar tayfası da fakat bitti belge kirt olgan musik. Seriyada biz bir qancha belgilar to'plamini kirita olsak bo'ladi. O'zi nom bilan seriya deb turibdi, ya'ni belgilar seriyasini kiritsak bo'ladi. Misol uchun hello deb yozaman. Ya'ni 5 ta belgidan iborat e'tibor bergan bo'lsangiz va biz buni char seriyasini farqi. Mana bu kvadrat skobkaning ichida, kvadrat qavsning ichida bu sözünü uzunligini, yani belgini uzunligini berişimiz gerek oladı. 5 de misal üçün. Kendini çıxarıp görəmiz bunu. Və yana bir tane ise faiz. Misal üçün bütün sonlarını faiz D ya ki faiz I bilan yazgan bolsak, float sonlarını faiz F bilan yazgan bolsak və oddiy char toifasını faiz C bilan yazgan bolsak, char belgilerini, char seriyasını faiz C bilan yazamız, yani S bilan, faiz S bilan. Ya'ni oddiy toifada foiz C bo'lgan bo'lsa, bunda foiz S bo'ladi. Bu yerga name deb yozamiz. Ishlatib ko'ramiz. U bizga mana hello deb chiqarib berdi. Biz endi bitta narsa, bu yerga hello world deb yozadigan bo'lsak, so'zimiz uzunligi mana bu so'z 5 ta, bu ham 5 ta va probel bilan 11 ta bo'lyapti. Ya'ni probelni ham ko'rgan bo'lsangiz, 32-chi raqam, ya'ni ASCII koddagi, ASCII tablitsadagi 32-chi raqam probel edi. Buni ham bitta belgi deb oladi, ya'ni buni uzunligi hozir 11 ga teng. Lekin biz buni 5 deb kiritib qo'ydik. Endi nima qiladi? Bizni ogohlantiradi, ya'ni keragidan oshiqcha so'z kiritib yubordik. Ya'ni uzunligi 5 deb berib qo'ygandik. Bizga har doimgidek o'sha uzunlik nechta uzunlik kiritgan bo'lsak, shu belgilarni chiqarib beradi. Qolganini tashlab ketadi. Shu sababli biz bu yerga 11 deb kiritishimiz mumkin. Yoki 100 kiritsak ham bo'ladi. Ya'ni bizda e'tibor bering. Misol uchun so'zimizning uzunligi 11 ga teng, lekin biz zapasi bilan, zaxira bilan uzunligini kiritib yuboryapmiz. Ya'ni 100 ta son kiritsak bo'ladi. Shuna qilsak bo'ladi. Lekin kam berib qo'ymasligimiz kerak. Hop, demak. Biz hozir bitta dastur yozib ko'ramiz. Hop, char. Char name e'lon qildik. Demak, int toifasidagi o'zgaruvchilar e'lon qilamiz. H deymiz, yosh. Yosh e'lon qilamiz. Hop, keling, virgul bilan berib ketaylik. Demak, boya, boya deymiz. Hop, oldin qanaqa dastur yozmoqchiligimizni aytib o'tsam, biz hozir scanf orqali terminalda foydalanuvchining ismini, yoshini, bo'yini va hop, vazni deylik. Vazni kiritamiz. Butun sonlar orqali vaznini kiritamizda va biz shart beramiz. Agar bergan shartimiz to'g'ri ishlaydigan bo'lsa, siz misol uchun armiyaga qabul qilindingiz. Yo'q, armiya demaylik. Armiyaga ketishga tayyorsiz deb yozamiz. Misol uchun, adashmasam, armiyaga olish uchun bo'yi 1.70 bo'lish kerak, vazni 65 dan yuqori bo'lish kerak va yoshini 18 yoshdan yuqori qilamiz. Shunaqa shart beramizki, agar hozirgi kiritgan qiymatlarimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, if da sizni armiyaga olishadi deymiz, else da sizni armiyaga olishmaydi deb yozamiz. Va bunda ismini char seriyasi orqali kiritib olamiz. Hop, demak, bu yerga ismingizni kiriting deb yozamiz. Demak, scanf. Hop, ism
faiz esplan kirtiladi. Ve bu yerda bitta narsa yana. Scanf orqali ma'lumotlarimizni kiritib olganda ampersand belgisi qo'yilardi. Char seriyasida bu narsa muhim emas. Xohlasangiz qo'ysiz bo'ladi, xohlamasangiz yo'q, kerak emas. Hop, buni ko'chirib olamiz, boshqa yerdan yozamiz printf. Demak, biz endi yoshingizni kiriting deymiz. Yoshingizni kiriting. Scanf. Hop, bütün son bo'lgani uchun faiz de bilan kiritamiz, ampersand belgisini qo'yamiz, h deymiz. Endi buni ko'chirib olsak bo'ladi. Demak, bizda yana ikkita ya'ni ikkita qiymat kiritishimiz kerak, ya'ni bo'yi deymiz. Bo'yi va bu yerda vazni. Vazningizni kiriting deymiz. Bu yerda esa bo'yingizni kiriting. Hop. Demek bularını print scanf orqali kiritib oldik. Endi bu yerda şart beramiz. Agar deymiz. Hop. Yoshidan boshlaylik. Agar h katta bo'ladigan bo'lsa 17 dan va deymiz. Yo'q, bu Pythonda shunaqa yoziladi. Esinlarda bo'lsa 2 ampersand belgisi qo'yadik. Agar shartlarimiz 1dan oshiq bo'ladigan bo'lsa, agar yosh 17 dan katta bo'lsa, bo'yi deymiz. Xo'p. 1.69 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa. Yoki keling, teng bo'ladigan bo'lsa, katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa 1.70 ga misol uchun. Va deymiz, uchinchi shartimiz. Xo'p, vazni. Vazni og'ir bo'ladigan bo'lsa, 1.65 dan 65 ga teng bo'lish kerak yoki yuqori bo'lish kerak. Bularning hammasi qavsning ichida bo'ladi. Demak, printf da foiz c yozamiz. Bu yerga ism yozmoqchimiz. Misol uchun ismingiz sizni. Siz deymiz. Sizni armiyaga olishadi. Demek bir yerga name deb qo'yamiz. Aks holda bo'lganda esa else deb yozamiz. Kechirasiz deb qo'yamiz. Kechirasiz, sizni armiyaga olishmaydi. Demek. Hop. Bir yerde switch case'dan switch case'ni qo'shib yuborsangiz bo'ladi. O'tgan mavzuyimizni bir eski olamiz. Har doimgidek nuqta belgilashdan chiqdi bu yerda. Of. Xatolar uchun uzr so'rayman. Boshqa dasturlashtirishga o'rganib qopman. Mana endi dasturim to'g'ri ishladi. İsminizni kiriting dedi. Misol uchun olim deb yozamiz. Yoshingizni kiriting. Misol uchun 20 deymiz. Bo'yingizni kiriting. Xo'p. 1.80 deymiz. Vazningiz 75. Olimizni armiyaga olishadi deb chiqarib berdi. Xo'p. Boshqatdan ishlatib ko'radigan bo'lsak. Anvar deymiz. Yoshi 24. Bo'yingizni kiriting, 1.60 deymiz. E'tibor bering, vazninga necha kiritishda farqi yo'q endi. Chunki mana bu shartimiz ishlamay qoladi, chunki biz va qo'yib ketdik. Hamma shartimiz ishlash kerak fda. Ifda, ya'ni agar yosh 18 dan katta 17 dan katta bo'ladigan bo'lsa 24 bo'ldi, to'g'ri. Lekin va deyapmanda, bo'yi 1.70 dan katta bo'lish kerak, demak, shartimiz bajarilmaydi. Endi bu yerda 100 kirtib olish mumkin misol uchun. Anvar kechirasiz, sizni armiyaga olishmaydi dedi. Endi
switch case'dan foydalansak bo'ladi bu yerda. Hop, switch case deb yozamiz. Hop, switch case bizga nima kerak bor? Misol uchun Anvar hozir mana kechirasiz sizni armiyaga olishmaydi deb yozdi-yu. Dasturimiz yakunlanib qoldi. Lekin Anvar yana boshqatdan kiritish imkonini berishimiz mumkinmi? Shuni switch case orqali kiritib ko'ramiz shuni. Ya'ni Anvarga yana imkon beramiz boshqatdan kiritish uchun. Hop, char belgi deylik. Tepada e'lon qilmaganmidik? Char belgi. Char belgi deymiz. Demek printf. Hop, biz bu yerga yozishimiz kerak. Yana kiritmoqchimisiz deb yozamiz. Bu yerga podskazka yozib qo'yamiz. Agar kiritmoqchi bo'lsa, plus belgisini qo'yish kerak yoki minus belgisini qo'yish kerak. Qaytadan kiritmoqchi bo'lsa. Hop, scanf. Scanf deymiz. Hop, char bitta belgilida %c yozardik. Hop, ampersand belgisi qo'yiladi, belgi deymiz. Demek ana endi AC'larda bo'lsa, switchni ichida parametr sifatida qandaydir o'zgaruvchi, ya'ni qiymat berishimiz kerak edi, belgini beramiz. Ana endi case. Agar plus bo'ladigan bo'lsa, go to qilamiz. Ya'ni go to operatoridan foydalanyapman, e'tibor bering. O'tgan darsni takrorlab olish uchun, yanada mustahkamlash uchun. Demek foydalanuvchi yana kiritmoqchi bo'lsa, plusni bosadi-da. Va case, ya'ni kluchimiz plusga teng bo'lganda go to start yana orqaga qaytaradi. Biz bu yerga start tugmasini qo'yib qo'yamiz. Go to start qilamiz. Hop, aytgancha mana bu narsani probel qo'yib qo'yish kerak edi. O'tgan darsda esingizlarda bo'lsa, dasturimiz noto'g'ri ishlagan edi. Ya'ni hop, agar biz son emas, belgi kiritadigan bo'lsak, bu belgilar bitta oqim bo'lib keladi-da, qo'shilib ketadi. Ustozim shunaqa tushuntirib bergan edi. Ya'ni biz bu yerda butun son emas, parametr sifatida butun son emas, char toifasi kiritadigan bo'lsak, bu char toifasidagilar hammasi oqim bo'lib keladi-da, bir-biriga qo'shilib ketishi mumkin. Shu sababli dasturimiz noto'g'ri ishlaydi. Hop, buni eslab qolishingiz kerak. Ya'ni scanf'da char toifasini kiritmoqchi bo'lsak, probel bilan kiritishimiz kerak. Hop. Ikkinchi case'ni qo'yishimiz kerak bu yerda. Case agar minus bo'lgan bo'lsa, printf. Ko'rishguncha xayr deb qo'yamiz. Xo'sh, yaqa default qo'shib qo'ysak bo'ladi. Aks holda esa foydalanuvchi plus ham minus ham kirita olmaydigan bo'lsa, hop, demak bu yerga belgini to'g'ri kiriting deymiz. Go to start. Yana boshiga qaytarib yuboramiz, boshdan kiritadi. Demak, ishlatib ko'ramiz. Ismingizni kiriting, misol uchun Nosir deymiz. Hop, yoshingiz 15 ta. Bo'yimiz 185. Hop, 78. Nosir, kechirasiz, sizni armiyaga olishmaydi dedi. Yana kiritmoqchimiz deydigan bo'lsa, plus belgisini bosaman. Ana yana boshqatdan boshlanyapti. Ismingizni kiriting. Hop, misol uchun Temur deb yozamiz. Yoshingizni kiriting, 18 da. Bo'yingiz 185, vazningiz 80. Temur sizni armiyaga olishadi dedi. Endi yana kiritmoqchimisiz deb yana so'rayapti. Yo'q deyman. Ana endi ko'rishguncha xayr. Xo'p, ko'rishguncha xayr. Yana boshqatdan boshlanib ketdi. Chunki sababi nima? Hop. Topdingizmi yo'qmi bilmadim. Break
Vay. Break operatorini qo'yib ketish esdan chiqdi bu yerga. Esizlarda bo'lsa, agar break qo'ymaydigan bo'lsa, bitta shartimizga kiradi-da, qolganlarga ham har bittasi kirib chiqadi. Hop, bu yerda break kerak yo'q. Demek go to start ga qaytyapti. Orqaga qaytishga, demek case minus 1 da bosganda break bo'lib shartimiz to'xtatish kerak. Hop, go to start. Demek Temur deyimiz. Yaş 18'de. Boyu buru 85, vazne ise 80. Hop, Temur sizin armiyaga olishadi dedi. Yani kiritmoqchimiz desa yok, minus koyamız. Hani endi ko'rishguncha hayır dedi. Hop, bundan tashqari char seriyani for orqali kiritib ko'rishimiz mumkin. Yani for takrorlanuvchi operatorlar orqali ishlaymiz char seriyasini. Demek bunu saklap koyduk. Başka proyekt açı alışımız gerek. Demek saklap koyduğumuz. Char seriyası 2. Çöp taşıyımız bunu. Hop, gelin şimdi scanning for kalı kirt olmamızda. Char seriyasını. Şu yerini uzu da matn deb yozaylik. Matn deymiz. Hop, uzunlik bermeyimiz. Çünkü o'zimiz yozmoqchimiz bu yerda. Ya'ni bunu aytgancha aytib o'tdim yo'qmi esimda yo'q. Agar matnni o'zimiz kiritmoqchi bo'lsak, bu kvadrat qavsni ichiga uzunligini berishimizni kerak yo'q. O'zi avtomatik aniqlab oladi uzunligini. Misol uchun nima deb yozsak bo'ladi? Ben dasturchiman deb yozaylik. Demek bunu uçurup taşıyımız. Ben dasturchiman deb yozdu. For deyimiz. Int. Int 0 deyimiz. 0'dan başlayıp. Hop, demek. Yani bitten arsa. Yangi kütüphane elon qilib olishimiz kerak. Include deyimiz. Şu paytgacha biz faqat bitta kiritish va chiqarish kutubxonasidan foydalangan bo'lsak, endi bizga string kutubxonasi kerak. Ya'ni biz char seriyalar bilan ishlayapmiz. Shu sababli string kutubxonasi kerak bo'ladi bizga. String .h deb yozamiz. Hop, biz bizga bu nima kerak? Bizda strlen degan funksiya bor. Strlen. Mana qizil o'zi yonib qoldi. Strlen degan funksiya bor. Bu narsa bizga matnning uzunligini aniqlab beradi. Çünkü biz bu yerda matnning uzunligini bilmaymiz, kiritmadik. Hop, keling shuni qandaydir bitta o'zgarishga tenglab qo'yadigan bo'lsam, int deymanda uzunlik deb yozamiz. Uzunlik teng bo'lsin. Matnning uzunligiga teng bo'ladi. Mana bu uzunlik. Ana endi for da bu yerda ya'ni i 0 dan boshlanadi. Uzunlikgacha davom etadi. Hop, bittaga oshiramiz, i plus plus qilamiz. Hop, biz bu yerda nima qilmoqchimiz? Misol uchun, keling shuni o'zini chiqarib ko'raylik birinchi. Hop, agar e'tibor bering, keling birinchi foiz c deymizda. Hop, so'zni hammasini chiqarib ko'ramiz. Matnni. Hop, bizde neyin masada? Matın idi. Matın. Demek işletik görəmiz. Hop, ana endi bizge 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olas 10 maddadan köp madda men dasturchi mende yoz verdi. Bu nima uchun buna qachqar verdi? Yani bunun uzunligi necha bo'lgan bo'lsa, forumimiz shuncha marta loop operatorimiz shuncha marta ishlayapti. Shu sababdan biz matnni o'zini emas, matnni inchisini chiqaramiz. Ya'ni e'tibor bering, matnni inchisi. Hop. Hop, keling bundan oldin ozgina tushuncha berib ketadigan bo'lsam, indekslarga murojaat qilish borasida.
printf. Hoş. Demek biz bir yerde faiz c deyimiz. Sol için bir matında print indeksini çıkarmak için. Demek bizge e harfini çıkar verdi. Demek e harfi bizde matında birinci indeksi. Etibar vereyim. Biz bir de yazsak nima sebepten m harfini emas e harfini çıkar veriyordu. Çünkü indeksler her daim 0'dan başlanadı. Ana endi bizga m harfini çıkar veriyordu. Demek bunu esilerde saklaylar. İndeksler her daim 0'dan başlanadı. Yani matnni 0 indeksga murojaat qildik. M harfini çıkar veriyordu. Demek bunu qoldirsak ham bo'ladi. Hay. Yani char seriyasini qaysidir indeksiga murojaat qilish uchun biz kvadrat skobkani ichida uni indeksini yozishimiz kerak bo'ladi. Demek bu yerda indeks sifatida i ni qabul qilib olyapti. Va e'tibor bering yana bitta narsa. Hozir biz faqat bitta belgini olganimiz uchun foiz s bo'lmaydi, foiz c bo'ladi. Chunki e'tibor bering, char belgilari, ya'ni bitta belgilar foiz c bilan e'lon qilinardi. Agar biz bu yerda foiz s deb qo'yadigan bo'lsak, xatolik beradi bizga. Xo'p, demak bu yerga foiz d ni kiritayapti. Lekin bu aslida foiz c. Aytgancha foiz d deb bersek ham ishlaydi. Demek ASCII kodi bo'yicha raqamlarni oladi shunda. Raqamni o'zini oladi. Lekin bizga boshqa harflarni chiqarib berish mumkin. Xo'p, demak dasturimiz xato ishlar ekan. Xo'p. Boshqatdan chiqarib ko'ramiz. Ana endi har bitta harfni alohida qatorda chiqarib berdi bizga. Men dasturchiman deb. Ya'ni biz matnni olyapmizda har bitta indeksiga alohida murojaat qilyapmiz. Ya'ni boshida i 0 ga teng bo'ladi, m dolani. M doladi. Keyingi safar indeksimiz 1 ga oshadi-da, 1 ga teng bo'ladi bu. E ni oladi. Keling shuni yonidan chiqaraylik. Ana endi chiroyli ko'rinishda chiqdi dasturimiz. Men dasturchiman deb chiqarib berdi. Endi men shart beraman. Xo'p, agar dedingiz uzunlikda yo'q, matnni inchisi teng bo'lib qoladigan bo'lsa a ga bunaqa qilsa bo'ladimi yo'qmi bilmadim. Ya'ni menimcha bir tirnoq bilan yozilsa kerak. Hop, ishlatib ko'ramiz hozir. Demak, matnni ayinchisi teng bo'lsin katta a ga deymiz. Hop, ishlatib ko'ramiz. Hop, demak to'g'ri ishlayapti. E'tibor bering, agar ya'ni so'zni matnning ichida a harfi bo'ladigan bo'lsa, uni katta harfga o'zgartiryapmiz. Men dasturchiman deb chiqarib berdi. Hop, biz bu yerda yana bitta narsa qilishimiz mumkin. Hop. Buni qo'shtirnoq ichiga olib turamiz. Sözümüzü uzaytıramız. Men C dasturlash tilini o'rganmoqdaman deb yozamiz. O'rganmoqdaman. Demek bizni qiladigan ishimiz o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Bütün sonlar ya'ni bütün toifasidagi it e'lon qilamanda a deyman. I keyin shuni ikkitaga qo'yib ketaylik. I a i o'ni olamiz.
Yani kayısı elime var bizde. Pul var. İyi var. Onu alamayız eken. Pas çünkü benim bu numara gidin. Etken çakamasını başta 0 getiğinle geçiş gerek. Getiğindeyimiz. Demek nölden başlanadı. Hop, strlen funksiyasından faydalanıp matanımızın uzunluğunu anıklayıp alalımız. I plus plus kılalımız. Demek ana endi agar deyman matanımı iyincisi hop, teng bo'lib qoladigan bo'lsa, ya'ni A ga teng bo'ladigan bo'lsa, A ga plus plus qiladi. Ya'ni B da butun son e'lon qilib oldik, A degan. Ya'ni B da A harflari nechtaligini aniqlab ketadi bu. Biz hozir nima qilmoqchimiz? Unli harflarni nechtaligini çıkaradığın dastur kılıyapmız. Bana bu matanın içi de. Demek else if deyimiz. Aksi kol da agar degeni. Else if. Agar matanımız ayıncısı timbuk kola diyen bulsa o harfige. Demek o'ga plus plus kılamız. Bunu küçür olsayı bula deyindi. Agar deyman matanimi ayinchisi u ga teng bo'lib qoladigan bo'lsa u ga plus plus qilamiz. Bizda yana e harfi bor. Xo'p, oxirgisi i harfi. I ga nimaga 2 ta oldim? Ya'ni o'zgaruvchiga nomiga nimaga 2 ta i deb yozdim? Biz bu yerda for ning ichidagi o'zgaruvchiga o'zi i deb yozgandik, shu sababli dasturimiz noto'g'ri ishlashi mumkin. Demek ana endi mana yerda chiqarib ko'ramiz. Agar deyman. A katta bo'ladigan bo'lsa 0 dan printf da A harfi matn ichida deymiz. Martta iştirak etken de yapıyoruz. İştirak etken. Demek B'ye faizde nimaligini aniqlatishimiz gerek. Faiz A'ni yozamiz. Ko'chirib olamiz bunu. Hammasini alohida chiqarishimiz kerak bu yerda, çünkü hamma natijani olmoqchimiz biz. Agar else if qilib yozadigan bo'lsak, birinchi shart ishlarida qolganlarini tekshirmas edi. Ana endi bu yerda o'ni tekshiramiz. O harfi, u harfi. I deymiz. O b da agar u harfi 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni u degan butun son o'zgaruvchimiz qiymati 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa. Nimaga bunaqa shart beryapman? Chunki agar biz kiritgan unli harfimiz matnning ichida ishtirok etmaydigan bo'lsa, ya'ni o'sha harf matnning ichida 0 marta ishtirok etgan deb chiqarmaslik uchun shart berib olyapmiz. B da İştirak deyip aşk edildi. İştirak etken. Demek yana qaysi qoldi bizde? Hop, i harfi qopti. Hop, işlatib ko'ramiz. Demek ana endi bizga natijani chiqarib berdi. Qaraymiz. A harfi matn ichida 5 marta ishtirok etgan ekan.
A harfi. A harfi, A harfi. Aytgancha buni ichini o'zgartirmayapmiz. Bu yerda E bo'lish kerak edi. Mana bu joyda O bo'lish kerak edi. Demek endi ko'ramiz. Demek A harfimiz 5 marta ishtirok etgan, O harfimiz 2 marta. O bu yerda o'rganmoqchiman, o'rganmoqdaman degan O'ni bitta oldida. Mana buni ham bitta belgi qilib olyapti. Mana bu tutuq belgisini alohida bitta belgi qilib oladi, chunki lotan alifbosida O harfi yo'q. Ya'ni inglizcha lotan alifbosida. Shu sababli bu narsani ham O deb o'qilmayapti, O deb o'qilyapti. Ya'ni O harfi 2 marta ishtirok etgan deyapti shu sababli. Qolganlari tushunarli menimcha. Xo'p, demak shu joyda darsimizga yakun yasaymiz. Demek char seriyasi mavzusi ham o'zi katta mavzu. Keyingi darslarda yana davom ettiramiz char seriyasini. Bugungi darsimiz esa shu joyda yakuniga yetadi. Xo'p, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.